Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugun sizlarga original bo'lgan бензопил lar, motobloklar, так, дробилка apparatlar va yana ularga qo'shimcha instrumentlar, hammasi bittada обзор ni qo'yib o'tamiz. Ekranga yaxshiroq o'rnashib oling. Layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Halqamiz boshladik. Izlagan birinchi boshdan бензопил larimizni boshlaymiz. Original bo'lgan Texa brendiga tegishli original бензопила larimiz yetib kelgan, yangi partiyalarda eng kattalaridan tortib eng kichkinalariga, поделка larga tushuntirib o'tamiz. Eng kichkinasi bo'lgan так, 24 talik полотно ga ega, juda kichkina ishlangan, 650 000 so'mdan tarqatilayotgan original бензопил larimiz Shtil firmasi bilan nimasi fasonda ishlangan. Bu ham немецкий texnologiya asosida ishlagan, Texa firmasi tegishli, 650 000 so'mdan tarqatilyapti. Sifatlar juda yaxshi, zo'r ishlagan original бензопил lar hisoblanadi. Bundan keyingisi varianti 900 000lik varianti. Bilasizlar, originalni motor jihatdan bloklarni orqalariga o'yib yozilgan bo'ladi. Mana, bemalol ko'rishingiz mumkin, o'yib yozilgan variantlari 900 000 so'mdan va 1 250 000 so'mdan undan katta variantlari bor, bemalol ko'rishingiz mumkin. Undan keyin Texamizning поделка varianti bor, 600 000 so'mdan berilyapti va undan keyingi variantlarimiz ketaveradi: 500 000 so'm, 500 000, 450 000 so'm, har xil variantlarimiz mavjud. Layk, подписка ni bosib kelsangiz, chiroyli narxlardan bizlarga 450 000 ham original бензопил lar hisoblanadi, chunki bozorlarda 300 000, 350 000 so'mdan qaytib kelgan бензопил lar sotyapti. Ular sifat jihatdan, akalar, poshlar ancha qog'ozda ishlangan bo'ladi. Bularni sifatlari вообще идеальный, zo'r ishlangan бензопил lar hisoblanadi. Va kimgadir kerak bo'lsa, mana endi sizlarga сварочный apparatlar tanishtirib o'tamiz. Сварочный apparatlarimiz, bemalol ko'rishingiz mumkin, 480dan tortib to mayda kichkina har xil turdagi сварочный apparatlarimiz ham mavjud. Так, narxlariga keladigan bo'lsak, bu сварка apparatlarimiz eng kichkina, eng kattasi mana 480, 700 000 so'mdan qilib beramiz, bemalol ko'rishingiz mumkin. Ko'p joylarda 850, 900 000 so'mdan odamlarni qiynab turib sotishyapti. Sizlarga 700 000 so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin, kelib xarid qilaverasizlar. 280i bor, uni ham 280ni ham 700 000 so'm qilib beramiz. 280i bor, uni 650 000 so'mdan qilib beramiz. 350 amperimiz bor, uni kelsalar, sizlarga 630 000 so'mdan qilib beramiz. Undan keyingisi maydalari, mana bemalol ko'rishingiz mumkin, 520 000 so'mdan qilib beriladi. Mana shunday katta, gigant, yaxshi сварочный apparatimiz, kelaverasizlar, 650 000 so'mdan qilib beramiz. 315 amperlik ham 220ga ishlatsangiz bo'ladi, ham 380ga ishlatsangiz bo'ladi. Вообще, mana ham 220, ham 380 ishlatsangiz bo'laveradi, sifatlari zo'r ishlangan. Undan keyingi, undan maydaroq varianti bor, buni ishlatsangiz bo'ladi, 220likni o'zi bo'ladi bu. Buni narxlari 550 000 so'mdan. Undan keyingi variantimiz 480 000 so'mdan chiqib keladi, bemalol ko'rib ishlatishingiz mumkin, akalar. Оптом narxlarda, оптом bazadan, оптовый narxlarda chiqadi. Motobloklarimizni motorlari ham bor, mana bemalol ko'rishingiz mumkin, 800 000 so'm, 850 000 so'mdan tarqatilyapti. Bitta yaxshigina varianti urdik. Ko'pchilik joylarda misol o'sha klientlarimiz, akalar olib ketayotgan marta ishlatib tekshirib bering deydi, chunki moyimiz, narsamiz yo'qligi uchun ishlatib bera olmaymiz. Mana sizlar uchun moy poy hamma narsalarni olib kelib qo'ydik. Endi xudo xohlasa, benzin bilan bitta солярка ni tashkillashtirib qo'ysak, bemalol kelib xarid qilsangiz, ishlatib tekshirib, чётко qilib beramiz. Texa motoblogimiz 3 600 000ga barcha moylari bilan komplekt jasab, 3 600 000ga ishlatib tekshirib olib ketishingiz mumkin. Original, zo'r zo'r moylardan qo'yib beramiz, bemalol kelib ishlatib tekshirib olib ketishingiz mumkin. Generator qiziqadigan akalarimiz, generatorlarimiz, bemalol ko'rishingiz mumkin, 15 kilovatdan tortib 35 kilovatgacha motorlari hamma turidan mavjud. Telefon qilib kelsangiz, layk, подписка ni bosib kelsangiz, hamma turidan chiroyli narxlarga beriladi. Mana оптом bazadan, akalar, оптовый narxlardan boshlanadi: 2 700 000, 2 800 000. Yana 2 700 000likni ham terilyapti, bemalol ko'rishingiz mumkin. 2 700 000dan boshlanadi motoblokchalarimiz, akalar, 6 milliongacha chiqadi, har xil turidan mavjud. Bizlarga оптом baza bo'lgani uchun sizlarga оптовый narxlarda aytyapmiz. 15 taligimiz, akalar, 5 300 000 so'mdan, to'qqiztaligimiz 5 million so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin. Va дробилочный apparatlar har xil turidan, дробилка apparatlar olti pichoq, to'rt pichoqliklardan bor. 2 million so'mdan, 2 200 000 so'mdan va yana 3,5 million so'mdan, 4 million so'mdan ленточный lar. Kelganlarga, akalar, o'tib beriladi оптом bazadan. Sunnat uchun ko'p o'tilmaydi, sunnat uchun kamroq o'tilib beriladi. Kelib 500 000, 1 million so'm o'tirmangizlar, insof bilan, hamma narsadan insof bilan kamroq so'rasangiz, o'tib beriladi. Xudo xohlasa, inshaalloh, kelib cheklanmagan miqdorda xarid qilishingiz mumkin. Universallar, yangiliklar kelgan, bemalol ko'rishingiz mumkin, 4 200 000 so'm. Универсальный ленточный variantidan bor, buni ko'rishingiz mumkin. Вообще zo'r ishlangan, sifatli, yaxshi motorlardan qo'yilgan, lentalik, 1,70 santimetrlik. Так, 6 200 000 so'm. Yana ham kelsangiz, yana ham sal yo'lida qilib, chiroyli narx o'tib beriladi. Ko'rayotgan дробилка laringizni, akalar, Xitoy дробилка hisoblanadi, mis motorlik, 100% мед motor kelgan, 6,5 kilovat мед motor. Sifatlari, puli o'zingizdan ketadi. 2 800 000 so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin, akalar. Sifat jihatdan biz yaxshi narsa olib kelamiz, shuning uchun sifatini shunga yarasha belgilaymiz. Заводской bir defektga javob beriladi, 100% original Texa motoblokga. Aytganimdek, любой ni olasizlar, akalar, 3 600 000 so'm Texa tushadi sizlarga, moy poy, benzin benzinlari bilan bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Yo'q, o'zingiz viloyatdan oladiganlarga bo'lsa, 3 500 000 so'mdan moy poylarni o'zlari qo'yib olsa, farqi yo'q. 3 600 000 so'mga kelasiz, moy poylar, benzinlarni qo'yib, ishlatib, tekshirib beriladi. 3 600 000 olib ketaverasizlar muammosiz, kelib xarid qilishingiz mumkin. M39 katta trassani bo'yida, Toshkent shahri, Ark buloq bozorida kelib xarid qilishingiz mumkin. Ko'rgan bo'lsangiz, hamma запчасть lari, narsalardan mavjud. Layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Jonlaringiz sog' bo'lsin.